Sam Neill, Helena Bonham Carter, John Gielgud, Rutger Hauer, James Earl Jones, Miranda Richardson, Isabella Rossellini ve Martin Short, Merlin filmi de. Kadım kadım zamanlardan. Yo, bunda boşlasam bu meyde. İrtiyat yaptı da bu ilaşingiz mümkün. Aslında bunda emas. Doğru, köyümde irtiyat kahramanları, hurpari, elfa, ajdahalı sihirgerler var. Hatta kuz korup kulağı işitmegen mucizeler hem yüz beredi. Bırak benim devrimde mucizeler adli hadisi hesaplengen. Albatta vaqt o'tishi va taqdir taqazosi bilan hamma narsaning mazmuni, shakl shamoili o'zgarib ketar ekan. Hammayli bu yog'ini yaratganni o'ziga qo'yib bera qolamiz. Xo'p, nimadan boshlasam ekan, ha? Eng boshidan aytar olay. Kamonlar otilsin. Bu voqea dunyoni mutlaq zulmat qurshagan eng og'ir zamonlarda yuz bergan. Tasvirchi Sergey Kozlov. Kral Konstant Angliyanın dastlabki ruhoniy qiroli bo'lgan. O'ldiring! O'ldiring! Asirlarni bittasini ham sog' qoldirmang. Sotqinlar! Agar men halok bo'lsam, butun dunyo jahannam o'tida yonajak. Xoinlar! Shahzoda Vortinger, u butun xaloyiqni bir boshdan qiryapti. O'lim unga, o'lim! Hali hammangni yer ishlataman. Bu paytlarda inson umrining chumolichalik qadr qiymati yo'q edi. Toj bir shohdan ikkinchisiga juda tez o'tar va ham bir-biridan johil hukmdorlarga osongina ko'nikib ketardi. Bastakor Trevor Jones. Mamlakat qirollar orasida talash edi. O'shanda xalq boshiga quyunday yopirilib saksonslar kela boshladi. Ular barcha ibodatxonalarni ayovsiz vayron qildilar. Majusiylar esa taslim bo'lishni istamasdilar. Malika Mep! Rejissyor Steve Barron. Din homiylari quvg'in qilina boshlandi. Ko'l malikasi! Faqat mo'jizalar yurtining Parisigina mamlakatni asrab qolishga qodir edi. Loving bilan huzuringdaman singlim. Muhim bir narsaga aqtu paymon qilib qo'yganimni aytmoqchi edim. Bu qaroring menga yoqmayroq turibdi singilchan. Men bu noshud odamlarga yo'l boshlovchi daho inon etmoqchiman. U butun Britaniya xalqi va uning ruhoniylarini halokatdan qutqarib qolishga qodir zotdir. Sen haddingdan oshib ketyapsan, Meb. Bu narsa sen o'ylaganchalik jonkina ish emas. Aks holda biz hammamiz halok bo'lamiz. Agar odamlar bizga ishonmay qo'ysalar, chekinishimizga to'g'ri keladi. Yangi g'oyalar bosh ko'tarmoqda. Hademay biz va bizning e'tiqodlarimiz unut bo'ladi, opa. Baxtga qarshi jannat va do'zax tushunchalari mavjud. Toki shunday ekan, bu olam tinimsiz almashinib turaveradi. Men taslim bo'lmayman. Kurashaman. Menga yordam berasanmi? Yo'q. Esingda bo'lsin, men ko'l sohibasiman. Suvdan bino bo'lganman. Bizni davrimiz nihoyasiga yetmoqda. Bunga ko'nikmoq lozim. Kechir meni, singlim.
O halde men yalgız özüm kureşemez. Frick! Frick! Gaplarımızı eşittin mi Frick? Ha hanım eşittim. Ne desem ki abeniz her daimki de korkaklık yaptı. Barabar hiç kaçan sizi kadrizge yetişmeydi. Koyaver onlarını. Özümüz eplaymış. Kanı boşladık. Küçük var için bir iki gün küçsek. Kandayı bularken. Yok. Bu meydi. Vakt ganimat bizden dünyamız garip bol yaptı. Hazır o afsanevi kristal içide. Hazır ben onge can bağışlayman. Bolvan o'g'ilcha muborak. Iltimosimga o'zingiz ham xurlik qiling. O'tinaman. O'tinaman sizdan. Hammasi yaxshi bo'ladi jonim. So'z bering. Boy kunim bitgan ko'rinadi. So'z beraman. O'g'ilchangni o'zim yelkamda ko'tarib katta qilaman. Kanı menge verginç. Ay ney? Bu balakayga Merlin de bizim koymakçıman. Ondan kura onasını asrap kusayç. O Allah'a can can bir bulgen. Tanrım seni öz panohiga olsun. Cennetten joy ato etsin. Shunchalik shafqatsizmisan? Nega uni hayotini asrab qolmading? Chunki o'z burchini ado etib bo'ldi. Ado etib bo'ldi? Afsuski yuraksizsan. Agar bo'lganda shu qo'llarim bilan yuragini yulib tashlagan bo'lardim. Essiz senga shuncha xizmat qilmana. Biroq sen hozir judayam o'zgarib ketgansan. Kimlargadir sotilgansan. Kim aytdi bunaqa gapni? Sen mana bu laqmani g'ibatlarga ishonsang adashasan. Men birovlarning gapiga emas, o'z yuragimgagina quloq solaman. Nega o'siz bilan bunaqa qo'pol gaplashyapti? Chunki men unga hali yana kerak bo'laman deramas. Sen ha Ambrosiya, seni boshimga uramanmi? Chunki bu go'dakni tarbiyalashim kerak. Uni tarbiyalash o'zimni ham qo'limdan keladi. Yo'q, ko'zbo'yamachilik, foks xalos. Lekin farzand o'stirish uchun bu kamlik qiladi. Buning uchun sabr, toqat, chidam, mehr, muhabbat kerak. Ha, birinchi navbatda mehr, muhabbat kerak. Bu tuyg'ular qachonlardir senda ham bor edi, hozir esa yo'q. Xo'sh, qanaqa qarorga kelding? Bolani senda qoldiraman. Lekin ikkala quloqingni ham yaxshilab quyib ol. Bu go'dakni germa odam xalos. U menga qarashli zot. U mening o'g'lim. Vaqt soati kelib bir kun men uni olib ketaman. Ambrosiya meni qush bolasini asragandek asradi. Yo'qol ko'zimdan. Ichin ursin seni. Ambrosiya men bilgan odamlarning orasida eng oliy janobi edi.
Onu eyn hala deb çakırardım. Lekin öz onam deyip olup gitken edi. Hiç ahamiyet bergen misiz? Yo mu adam zotga baxtsiz damları nihoyatda uzun tuyuladı. Baxtli çağları ise aksinki. Bolaligim juda baxtiyor bo'lgan ve ko'z açıp yumguncha o'tib ketgan edi. Ularni kirgisiga parvo qilmang, yaxshi yigit. Biz Lord Arden qasriga ketyapdik, yo'lni topolmay qoldik. Hovana yoqib borasizlar, lekin soqmoqdan yuringlar, chetga chiqib ko'rmanglar. Chunki u nihoyatda xatarli. Rahmat sir, bu yaxshiligingiz evaziga mendan nima istaysiz? Kichkinagina bo'lsa bersangiz bo'ldi. Siz kim bilan gaplashayotganingizni bilasizmi o'zi? Bu Nimoya xonim Lord Ardenning qizlari bo'ladi-ya. Nima qildi? O'zi so'radi, men javob berdim. To'g'ri, xizmatingiz shu mukofotga munosib. Men ismim Merlin. Meniki Nimoya. Judayam qo'pol odam ekansiz. Sizni hech qachon unutmayman, Nimoya. Biz albatta yana uchrashamiz. Bunga ishonchim komil. Yanglishyapsiz, janob Merlin. Nimoya. Nimoyani so'qmoqdan yurish kerakligi to'g'risida ogohlantirganidim, lekin u o'shanda ham o'z boshimcha edi. Bu hamma yoshlarga xos odat. U o'z bilganidan qolmadi. Kımırlama Nimoya. Bana onu uçla. Kolum yetmeyen. Oşanda umurumda birinci martta ozumda allakanday ilahi kuç borligini sezdim. Oz. Os, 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 ana bo'ldi. Bu yog'iga qo'rqmasang ham bo'ladi. You're safe now. Men senga aytdim-ku. Aytdim-ku yana uchrashamiz deb. Nodani qanday qilib o'stirib yubording? With a branch. O'zim ham hayronman. Nima bo'lganda ham hayotimni saqlab qolding. Demak, sen yana bitta bo'saga sasovarsan. Eyn xola. Dünyadaki eyn güzel kızını uçrattım. O beni yagana muhabbetim. Bana kurasız. Uyan beni sevip koladı. Bolası düşmegül hama yok inşallah babu. Yetipti darav geçinci. Bugün çinekem kahraman buldum. Onu kutkarı aldım. Yok hayır ustamın. Kimini kutkardın? Nimadan kutkarı aldın? Nimoyana. Kana kadar lordlı kızı eken. Kaka çöküp gidiyken de onu çıkaz aldım. Barakalla oğlum, unda juda ham zo'r ish qilsan. Qanday qutqarganim aytsam, og'ziz ochilib qoladi. Unga novdan uzatib, ustirib yubordim. Aslida bunaqa bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Lekin shohga o'z desam, birdaniga o'sib ketdi. Smarmasiz. Sizga nima bo'ldi, ey xola?
Hazır, hazır oturup olay. Ne var ya? Men ko'p yillardan buyon mana shu kunni kutib dahshat ichida yashayotgandim. Bu uyni tark etadigan vaqting kelgan ko'rinadi, o'g'lim. Bu nima deganingiz? Tushunmayapman. Sen nimalikka meb dunyoga keltirgan? Sen odam bolasining zurriyoti bo'lmagansan. Makruchotining mevasisan. Endi seni o'sha sehrgar o'z huzuriga chorlamoqda. Borishni istamayman. Buning iloji yo'q, bolaginam. Men uni yenga olmayman. Bu narsa hozircha qo'limdan kelmaydi hech. Dono yigit bo'lsan, seni yaratib to'g'ri qilganimga iymon keltiraman. Bu Merlin.
who comes to save us. Bizning xalaskorimiz. Bring the people back to the old ways. Why am I here? Bir yerde nima qilaman? O'qiysan. Men senga dunyodagi eng qudratli sehrgar bo'lish yo'llarini o'rgataman. Why? Nima uchun? Odamlarning bizga ilgarigidek munosabatlarini qaytarish uchun. Bu seni qismating. Agar buni istamasam-chi? Sen o'zishga majbur qilgan haligi novda esingdami? Shuning uchun ham o'qishing kerak. Merlin. Merlin. Sen xadimay o'zingda shu qadar qudratli kuchni sezasanki. Agar sen uni ishga solsang, butun dunyo seni changalingda bo'ladi. Mana bu ro'yxatda bu dunyodagi barcha makro jodular qayd qilingan. Yarmim odam bo'lsa bir kun o'larkanman. Hamma narsani o'z vaqti soati bor. Qismatdan hech kim qochib qutula olmaydi. Lekin shakl shamoyini o'zgartirish mumkin. Bor yo'q fokus, bor yo'q ko'z bo'yamachilik xalos, ayniqsa hozirgi sharoitda. Lekin qohida biz o'z kelajagimizni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qara. Sen shunaqa qaraysan. Nahotki shunchalik keksayib ketsin. Tilingga erk berma, Merlin. Kechirasan. Yo'q, sen haqsan. Sen yosh va go'zal ko'nglingni asrashga harakat qilaver. Yana bir narsa esingda bo'lsin. Sen hech qachon hech kimga maslahat bera ko'rma. Eshitdingmi? Frik, endi sen keling. Janob Merlin, makro jodu ilmi 3 qismdan iborat. Siz buyuk sehrgar bo'lishingiz uchun 3 bosqichni o'tashingiz lozim. Birinchi bosqich bir muncha oddiyroq. Unda siz sehrgarlikni so'z bilan amalga oshirish yo'llarini o'rganasiz. İkinci bosqichda qo'l va barmoqlarni ishga solasiz. Va nihoyat, uchinchi bosqich sehrgarlikning eng oliy cho'qqisi hisoblanadi. Unda sizning mahoratingiz shu darajada ko'tarilishi kerakki, so'z va barmoqlarni ishlatishingizga ham hojat qolmaydi. Buning uchun o'zingizda kuch va xohish sezsangiz bo'lgani. Bu cho'qqiga faqat nihoyatda iqtidorlilargina chiqa oladi. Bu uncha-muncha sehrgarlarning qo'lidan kelmaydi. Davom et. Yes. Ha, hozir malikam. Menga savollaringiz bormi? Kechayu kunduz o'qidim. Dunyoning yaralish sirlarini ikir-chikirlarigacha o'rgandim va amin bo'ldimki, olamning turgan bitgani sir va sinoatdan iborat ekan. Now, endi qaytarib ko'ring-chi? Menmi? Yes. Ha. Faqat o'ng qo'lingiz bilan. Endi janob Merlin, chap qo'lingizni ishlating. Dad, diqqatingizni unchalik jamla olmabsiz. Xo'sh, ishlar qalay? Hisobotni o'qib chiqdingizmi, malikam? Ha, lekin o'z og'zingdan ham eshitgim kelyapti. Asta-sekin mahorati oshib boryapti. Agar shu ketishga ketsa, hammadan ham o'zib ketishi mumkin. O'zim ham bilardim shunday bo'lishini. Lekin u o'zib ketolmaydi.
Şu turşta katıp kaladı benimki çünkü özüde istek hakış yok. İç içiden makro caduğunu inkar et yaptı. He doesn't like magic. Biz onu yugurgeni samanhanı geçe. Bilemen bu gapni eşitsiz yağır. Lekin men bor gapni aytayapman ben xolos. Ne çare, agar istemese mecbur kılamız. Men onu nağaramge şunday oynatay ki. Doğrusunu açsam, o uyge getkisi gel yaptı. Uyge. Çakırdın Merlin. Çakırganım yok. Çakırdın. Who are you? Kimsiz? Men kol sahibasıman. Sen kandı kılıp singlim Merlin'in tuzağıya ilinip kaldın. Biz o bilen hiç kelişe olmayımız. Why? Nege? Çünkü menge uning qilgan va qilayotgan xatti harakatlari hech ham yoqmayapti. Ayniqsa seni yaratib qo'yib, onangni o'limiga sabab bo'lganidan xafaman. U onamni o'ldirganmi? Oy, xudoyim. Tilkini qursin, men senga bu gapni aytmasligim kerak edi. Uyga qaytaman. Va to'g'ri qilasan, yigit. Hozir Amroziya xoling juda og'ir betob bo'lib yotibdi. Janob Merlin. Qani u? U ana bu yaramas Amroziya xolasini yoniga ketdi. Ko'ldan qanday suzib o'tarkin? Unga opam yordam beradi. Hafa bo'lmasangiz, bir gap aytmoqchi edim. Opangiz bilan yarashib olsangiz bo'larmidi? Senda ham qovun emas, haddiga zor emasman, Frik. Mayli, o'zingiz bilasiz. Shunchaki aytdim, qo'ydim-da. Uni ikki dunyoda ham qo'limdan qo'yvormayman. Where is he? Qani u? Yana keldim. Haliyam o'sha-o'shaligimcha turibman. Iltimos menga Fox ko'rsataman deb ovora bo'lma. Hammasini ko'rib turibman o'zim. Merlin qani deyapman. Nima qochib ketdimi? Lekin sho'rlikni ko'nglini ostin-ustun qilishga ulgurdi. Joni qildog'iga kelgan bo'lsa, nima qilsin bechora? Amroziya g'ashimga tegma. Hozir pachaklashib o'tiradigan kayfiyatda emasman. Men o'zim ham bolamdan xavotirlanyapman. Yaxshiroq qarashing kerak edi unga. U albatta shu yerga keladi. Chunki seni betobligingni biladi u. Betobmasman, jon beryapman. Agar u kelsa meni yonimga qaytarib yubor, xo'pmi? Bu ish o'zingni qo'lingdan kelmaydimi? Keladi, lekin sen qilganing ma'qul. Yo'q, hech qachon unday demayman. Hali sen menga gap qaytaryapsanmi? Ha, ilgari ham gap qaytarardim. Nima uchun? Chunki men shunaqaman. O'g'lim bu yerga kelgan taqdirda ham men unga hech narsa demayman. O'z yuragini amriga quloq solish kerak. Ko'rdingmi? Qaysarligini oqibati bo'ldi bu. Amroziya. Amroziya. Senga nima bo'ldi? Nima bo'layotganini mendan ko'ra sen yaxshiroq bilishing kerak. Axir sen sehrgarsan-ku. En xola. Antiye. En xola.
Bola canım. Keldim. Sizga nima bo'ldi? Hech narsa, hammasi joyida. O'lim odam sotgan azaliy merosdir. Merlin. Bolagina esingda bo'lsin. Sen faqat o'z qalbinggagina quloq sol. Xolamı siz öldürdünüz mü? Yok. Siz öldürdünüz, xuddi onamı öldürgandek. Men onu can berişge yol koyup verdim, xalas. Menge karşı kol kotarmakçı bunu yapsam mı? Karayın, küçümge küç koçuk yaptı. Barakalla Merlin. Ciddiyem mamnun ben bundan. Sizin hiç kaçan keçirmeyim ben. Men ham. Onang va Amrozi xolangga achinyapman, biroq jang qurbonlarsiz bo'lmaydi. Men o'z xalqimni halokatdan asrab qolish uchun kurashyapman. Tupurdim kurashingizga, yer yutmaydimi? Men hali kurashaman. Sizga yordam bermayman. Yordam berasan. Bermasang majbur qilaman. Onam va Amrozia xolamning xotirasi haqqi ont ichaman. O'z kuch va qudratimni faqat Malika Maybga qarshi ishlataman. Ont ichaman. Men o'z yo'limdan ketdim. Mayb so'zlarimni eshitganini bilardim. Biroq u bir kunmas bir kun qasamimni buzishimga majbur qilaman deb o'ylardi. Va o'sha kun kelishini sabrsizlik bilan kutardi. Lekin hayot o'z izida davom etardi. Quyosh halol va gunohkor odamlarga ham birdek kulib boqardi. Kimdir dunyodan ko'z yumarkan u, o'sha zahoti o'rnini boshqasi egallarkan. Mab juda uzoq kutdi. Lekin hech narsa o'zgarmadi. Yillar ko'z ochib yumguncha o'tib ketaverardi. Oxiri Mab qasamimni buzdirish yo'lini o'ylab topdi. Hushyor bo'ling. Yangi qasr qurish uchun zo'r joyni tanladik-da, to'g'rimi, Lord Ardent? To'g'ri aytdi, janob oliylari. Qurilajak qasrni dunyodagi eng buyuk armiya ham zabt etolmaydi. Hatto Utr armiyasi hammi? Adashmasam, Utr hozir Armandda bo'lish kerak, sir. U hozir Angliyaga yurish qilish maqsadida o'z lashkarini tayyorlayotganmish. Meni yakson qilmoqchi. Lekin men bundan xafa emasman, chunki uni otasi Qirol Konstantin o'ldirganlar. Qirol Konstantin nihoyatda johil hukmdor edi. Har holda menchalik emas, ha sir. Yo'q, unaqa demoqchi emasdim. Qiziq, mabodo rostdan ham oramizda jang boshlanib qolsa, kim tomonda turmoqchisan? Men uchun kurashasanmi yo uning uchunmi? Men sizga xizmat qilib kelyapman, janob oliylar. Lashkarimni ham qo'lingizga topshirib qo'yibman-ku. To'g'ri, shu paytgacha xizmat qilding, lekin men hech kimga ishonmayman. Menga kafolat kerak. Sizga so'z beraman, milord. Yo, bu kamlik qiladi. Har ehtimolga qarshi qizingni moyana olib qo'yaman. Soqchilar! Ser, bu axir noinsoflik. Nachora, boshqa ilojim yo'q. Qirol Bortinger, meni nima qilishingizdan qat'iy nazar, otam adolat tarafida turib jang qiladi. Albatta. Ishonchimni oqlasang, qizingga hech narsa bo'lmaydi. Mabodo xiyonat qilsang, uni o'z qo'llarim bilan chavalab tashlayman. Ota! Otajon! Xo'sh, ishlab qalay. Juda ham zo'r, sir. Endi
g'arbiy devorni ushlab turuvchi g'ovlarni mustahkamlasak bo'ldi. Kishor bo'ling. To'g'risini ayt, nima bo'ldi? Hayronman, sir. Soqchilar, sir. Ushlang uni. Unday qilmang, sir. Hamma ayb g'ovda, sizga aytuvdim-ku. Boshqa me'mor topib keltiringlar. Hey, menga qara. Nima uchun devor qulab tushdi? Men me'mor emasman, sir. Bor yo'g'i bir munajjimman, xolos. Munajjim bo'lsang, yana ham yaxshiroq bilishing kerak. Nima uchun men qurayotgan devor har safar ag'darilib tushyapti? Xo'sh, to'g'ri, qasr ag'darilib tushyapti. Sizningcha men shu sirri sababini bilishim kerakmi? Ha. Unda men tosh bilan fol ochib ko'rishim kerak. Ochavermaysanmi, faqat tezroq. Minnatdorman, sir, bu ish qo'limdan keladi. Nahot kunim noshudu nochorlarga qolgan bo'lsa. Ey xudo. Butun umr xudolarning qudratiga ishonib yashadim. Endi hayotim xavf ostida. Bu yo'lga yashashdan mantiq yo'q. Yo Tangrim. Sendan o'zga xalaskorim yo'q. Qasr nima uchun qulab tushayotganini sababini bilmasam nima qilay axir? Yer rasvo bo'lgan. Yopiray. Shuncha yildan keyin. Bu axir Malika Mepku. Ha, men Mepman qariya. Janob holiyalari. Yer rasvo bo'lgan. Unga hech qanday qal'a ham, qasr ham qurib bo'lmaydi. Unda nima qilishimiz kerak? Buning uchun otadan binoga kelmagan odam bolasini topishing va qurilajak devorning loyini uning qoniga qorishing kerak bo'ladi. Qoyil. Lekin otasiz bino bo'lgan odamni qayerdan topaman? Malikam. Men ko'rsataman uni. Ushlanglar mana u yigitni. Ey, avvalo xush kelibsizlar. Xizmat? Qirolni bashoratchisi bo'laman. Mansabingiz ulug' ekan. Lekin ishonchsiz. Bu yilgi bashoratchilarni uchinchisi bo'laman. Qirol Vorzingen munajjimlarni namuncha tez almashtirmasa, kim bilsin, hademay o'zi ham aqldan ozib qolmasa bo'lgaydi. Yaxshi o'rnashganga o'xshaydi. Xotirjam bo'ling, janob oliylari, bu gal hammasi zo'r bo'ladi, rostdanmi? Ishonavering, poydevorni shunaqangi mustahkam qildikki. Yo'g'i qandoq bo'ldi? Janob oliylari, janob oliylari. Otasiz tug'ilgan odamni topdim. Mana u. Laqillatayotgan bo'lmagin tag'in. Yo, yo, rost ekan mana. Unda hozir sinab ko'ramiz. Pichoqni oldi. Kallasini tanasidan judo qildi. Bo'ldi, minnama. U axir sehrgar-ku. Yo'q, negadir sehrgarga o'xshamayapti. Nima yomonlik qildim? Nega o'ldirmoqchi bo'lyapsiz? Bu ishga aloqang yo'q. Mana bu devorni loyini qoningga qorishim kerakmish. Mana bu tentakni aytishicha, shundagina devor tiklanishi mumkin ekan. Xo'sh, yurt uchun jon berishga tayyormisan? Mayli, oldin bir gap aytsam. Janob oliylari, siz qattiq yanglishyapsiz, chunki laqmasiz. Nima? Nima deding? Laqma?
Bu badbaxt meni haqoratlayaptimi? Nima uchun meni laqmadiyapsan? Nima uchunligi besh qo'lday ravshan? Bu yerga qasr qurolmaysiz. Ana uni ko'ryapsizmi? Hech narsani ko'rmayapman. Bu yerdan daryo o'zani o'tgan, tagida yer osti ko'li bor. Antichaman, u yerda suv yo'q. Men esa ko'ryapman suvni. Hammamiz ko'ryapmiz. Suv ustiga qasr qurmoqchi bo'ldingmi, yaramas? Bu hali hammasi emas. Sizlar ajdahoni ham uyg'otib olgansiz. Mana ajdahona. Ikkita ajdahoni ko'ryapman. Oq va qizil. Oq ajdaho meni tamg'amda bor. Bu juda g'alati dalolat. Yana nimani ko'ryapsan? Qizil ajdaho oq ajdahoni yengdi. Bu qanday gap bo'ldi, sir? Bu nimani alomati ekan? Janob oliylari, shahzoda Uter sizga qarshi bosh ko'tardi. U Winchesterga yaqinlashib keldi. Shuni bashorat qilganmiding? Hamma narsani oldindan ko'ra olaman. Qo'shin yig'ilsin, Winchesterga boramiz. 15 yildan buyon yengilmayman. Bir g'alamizni daf qilishim bilan boshqasi keladi. Bu qachon tugaydi o'zi? Sizga kelajakni bashorat qilish uchun kelayman. O'ldirishingizga sal ertaroqmikin? Nima dedingiz, Hazrat Oliylar? Chindan ham g'ayrioddiy odam ekansan. Lekin dushmanlarimga o'xshab ancha noshud ko'rinasan. Raqiblarim o'ylab o'tirguncha men tavakkal qilib niyatimga yetaman. Zo'rligim ham mana shunda. Sen ikkoving bo'lsa ko'zimdan yo'qol. Bo'ladi, sir. Jodugarni bog'laylar. Aynib qolmasdan qochib qoldik. Darvozani och. Darvoza ochilsin. Qirol janoblari kelyaptilar. Keldinglarmi? Tashlanglar uni zindonga. Frik. Salom, Frik. Ishlar qalay? Yer va osmon orasida yuribman g'imirlab. Ish ko'p. Maosh oz degandek. Boshingizga og'ir kulfat tushdi-ku, janob Merlin. Qirol degani ham shunaqa beshafqat bo'ladimi? Indamay qarab turaverdingizmi? Sizga malika Maybdan salom keltirdim. O'zim ham bilardim. U sizni jazolamoqchi. Darg'azab. Unchalik emas, sehru jodudan bosh tortganingiz uchun sal xafaroq xolos. Ambrozi xolamning qabrida turib qasam ichganman. Nega bosh tortmoqchisiz? Meb majbur qildi. Bir haqiqatni tan olsangiz bo'lardi, janob. Ming harakat qilsangiz ham mutlaq odam bo'lolmaysiz. Uni o'zingizga dushman deb bilsangiz xato qilasiz, janob Merlin. Bekamga siz haqingizda ko'p narsa aytganman. Merlin.
Merlin? Demur. It is Merlin, you. Merlin, uzun sen. Nemoya. Bir yerde ne maklıyorsan? Otam şahsada utirga sotilib ketmasligi uchun meni shu yerda garovga ushlab turishibdi. Shunaqa niyati bormidi? Yo'q, lekin qurolni yonida bo'lish xavfli. Nishonni miyasiga biror narsa urib qolsa bormi, u hech narsadan tap tortmasligi mumkin. Utirdan yengilishini aytib bekor qilganga o'xshayman. Ilohim shunday bo'lsin, ishqilib. Senga nima bo'ldi? Mazang qochyaptimi? Yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Shunchaki nafas olishim qiyin bo'lyapti. Devorlar xalal berayotganga o'xshaydi. Nemoya. Seni o'ylab yashadim shuncha yildan beri. Men ham seni unutganim yo'q, Merlin. Ikkinchi qism. O'tir, Winchester ishg'ol qildi. Lekin unga kimligimni ko'rsatib qo'yaman, qani. Seni chaqirmagandim. Shuning uchun ham keldim-da. Bunaqa betamizlikka botingan odamni boshini olaman. Ayol kishini hammi? Bolalarni ham. Qanday dahshat. Nima maqsadda kelding bu yerga? O'lish niyatida keldim. Agar sen meni o'ldirsang, otam shahzoda Utirga madad bergan bo'lardi. Hop, yaxshi. Nima istaysan? Merlin sehrgar betob. Unga tabib jo'natdiraman. Uni tabib emas, faqat ozodlikkina davolaydi. Buni iloji yo'q. U holda u halok bo'ladi. Hamma ham bir kun o'ladi. Hatto sehrgarlar ham. Unda uning bo'lg'usi jang haqidagi bashoratini eshita olmay qolasiz. Hozir uning ko'ziga boshqacharoq narsa ko'rinayotganmish. G'alabaga erishish yo'lini bilgingiz kelmayaptimi? Lashkarlarim Angliya tarixidagi eng kuchli qo'shindir. G'alaba uchun buni o'zi yetarli emas, janob oliylari. Utir va uni odamlari nasroniylar avlodi ekanligini esdan chiqarmang. Nasroniylar hech kim o'ldirmaydi deb yurgan ekanman. Ular ham o'ldirishadi. Faqat muqaddas ishlar va g'oyalar yo'lida. Xohlagan payt jang boshlashadi desang to'g'ri bo'lardi. Xuddi bizga o'xshab, milord. Xo'p, ular qachon hujum boshlashmoqchi? Har holda bahordan oldin boshlashmaydi. Yaxshi. Unda qish bizga xayrixoq bo'lar ekan. To'satdan zarba beramiz ularga. Merlin. Merlin. Menga yordaming kerak. O'zing qalaysan? Jindek shoshdim shekilli. O'zi sabrsizroqman. Ha, menimcha ham maqtashga arzigulik fazilatlaringiz u qadar ko'p emas, sir. Xo'sh xizmat. O'tir, yangi yo'l bormi? Winchester'da bo'ladigan jangni tushimda ko'rdim. Lekin oxirgacha ko'ra olmadim, chunki mazam yo'q edi. Unda hozir ko'rish uchun kim g'alaba qilishini bilishim kerak. Menga esa nur va havo kerak. Aks holda hech narsani aniq ko'ra olmayman. Shu xolosmi? Way over there, beyond those hills, is an island called Avalon. Joseph of Arimathea came there from Jerusalem with the Holy Grail, the cup our Lord Jesus Christ used at the Holy Supper. It has the power to feed the hungry and
xotiralarini yodga olish qanday yaxshi. O'shanda qonsiragan odamlar birining go'shtini bir g'ajish bilan ovora edi. Lekin bizga hamma narsa baribir edi. O'sha kunlar hayotimdagi eng baxtli damlar bo'lgan edi. Sen chindan ham sehrgarlik qila olasanmi? Faqat qo'lim bilan. Nima qo'lda ham sehr bo'ladimi? Ha? Masalan, qo'llar orqali odam o'z fikrini ifodalashi, biror narsa so'rashi, ibodat qilishi, minnatdorchilik bildirishi mumkin. Xullas, qo'llar juda ko'p narsaga qodir. Lekin bu dunyoning ishlari sehr jodudan ko'ra ming karra murakkabroq ekan. Nimoya menga qara. Bu juda ham oddiy narsa. Yer yuzidagi barcha odamlar birdek teng huquqli bo'lishlari kerak. Sehrgarlik bilan shug'ullanishni xohlamasang kerak deb o'ylabman. Bu hech qanaqa sehrgarlik emas, ko'z bo'yamachilik xolos. Sehrgarlik ancha jiddiy va murakkab ish hisoblanadi. Darvozalar ochilsin. Buyuk Britaniya qiroli janob Vortengarnga shon sharaflar bo'lsin. Men majusiylar malikasi Mepman. O'sh qaysi shamollar uchirdi huzuringa? Men senga Udrni mag'lub qilish yo'lini aytib berishim mumkin. Evaziga nima so'raysan, mushuk ham bekorga oftobga chiqmaydi. Sehrgar Merlinni so'rayman. Ber uni menga. Yo, berolmayman. U men uchun juda qimmatli. U chinakam bashoratchi. Kelajakni oldindan ko'ra oladi. Kelajakni hamma ham ko'ra oladi. Nahotki yengilayotganingni ko'rmayotgan bo'lsang. Lekin nima uchun yordam bermoqchi bo'lyapsan? Sababini bilolmay qarayman. Menga o'tirga qaraganda ancha yaqinroqsan. Majusiy xudolaringa ishonmayman. Umuman hech narsaga ishonmaydigan odamsan. Men faqat o'zimga ishonaman. Lekin bu g'alaba uchun kamlik qiladi. Tushunaman. O'tir yengsa, u xalqni nasroniy yo'lga boshlaydi va sen o'z-o'zidan daf bo'lasan. Bo'pti. Sehrgar Merlinni senga berganim bo'lsin, faqat Utrni yengish yo'lini ayt. Men boyani qurbonlik uchun ajdarhoga hadya qil. Buni iloji yo'q. Nima rahming kelyaptimi qizga? Bu ishni qila olmayman. Otasi menga xizmat qilish uchun uni garovda saqlab turibman. Muhim xabar janob oliylari, Lord Arden sizga xiyonat qilib shahzoda Utr tomoniga o'tib ketdi. Aynan mundoq bo'pti, shundaymi Map? Ha, ikkovimiz uchun ham. Qiz ajdahoga yem bo'ladi. Merlin esa tomosha qildi. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, the good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thought, I'll pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, no one stop to the truth, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay loud, never run out, never head is out, I'm coming straight now. Call it what I'm at, can't see me down.
بیچاره گینم. یشوار مریم برکل سنگم. Like Joseph of Arimathea, I went to Avalon, not with the Holy Grail, but with something much more precious to me. Sister! Opalar! Yordam beringlar, iltimos. Uni ahvoli juda ham og'ir. Ehtiyot bo'linglar, sekin, sekin. Rahibalar ibodat qilgunlaricha dushmandan qasos olish rejalarini tuzib qo'ydim. Rahibalar ancha tajribali ekan. Turli giyohlardan tayyorlangan malhamlar bilan bu dunyodagi yagona muhabbatimni hayotga qaytarishga harakat qilishardi. Merlin. Jarohati og'ir, ayollar hamma ish qilishyapti, lekin tuzalishini so'rab sen ham ibodat qilishing kerak. Nega endi sizlarni xudoyingizga ibodat qilishim kerak ekan? Axir sevgilimni tortib olyapti-ku. Bu ishni xudo qilgani yo'q. Ha, to'g'ri. Bu xudoning ishi emas. Bu ishni kim qilganini bilasanmi? Ha, bilaman. Eshityapsanmi, Map? Nima deysan, Merlin? Onamni, Ambrozia xolamni o'ldirding. Endi sevgilimni Moyani ham tortib olmoqchi bo'lyapsan. Gaplaringda jon bor. Men bu ishlarni faqat seni deb qildim. Ruhim va vujudingdagi ilohiy kuchga erk berishingni istayman. Azizim Merlin, sen buyuklik yo'lini tanlashing kerak. Yo'q, Map. Bu qilmishlaring uchun seni yakson qilaman. Qo'lingdan kelmaydi, Merlin. Ovora bo'lasan. Yo'q. Baribir seni yengaman. Yengaman. Yo'q. Hech qachon. Jim, o'zingni urintirma. Qo'y, gapirma, Nemoya. Men judayam qattiq qo'rqdim. Muhimi omon qolding. Nemoya. Ma'lum muddatga bu yerdan ketyapman.
I heard. O'sha paytda quloqlarimga qilichning qo'shig'i eshitilib ketdi. Bu qo'shiq shunchalar hayot baxsh ediki. Now men bu keskir qilichni olgan zahotim shahzoda Utrning tamg'asidagi maxluq qizil ajdarho yoniga otlandim. Mening yordamim bilan g'alaba qilishini istardim. Ola panoq sizni qanaqadir Merlin so'rab keldi. Winchester qasriga xush kelibsiz, janob Merlin. Sehrgar Merlinmisiz? Sehrgar? Biz sehru afsunlarga ishonmaymiz, nasroniylar makru joduga ishonishmaydi. Bu siz ixtiyoringiz taqsir. Nima bo'lishidan qat'iy nazar sizlarga bir yangilik olib keldim. Xush xabarmi yoki shum xabarmi? Bu qanday qabul qilishlaringizga bog'liq. Vortinger yaqinda hujumga o'tmoqchi. Bu qanaqasi qish o'rtasida ya? Qoida bo'yicha yozda jang qilish kerak. Vortinger qonun qoidayu urf odatlar bilan hisoblashib o'tirmaydi. Boshqa payt bo'lganda unga yordam bergan bo'lardim. Xohishoni xohishonmay qo'shini jangga tayyor bo'lib turibdi. Bu xabarni yetkazishingdan maqsading nima? Vortinger hozir dushmanim. Map bilan til biriktirib olgan. Dushmanimni dushmani esa do'st hisoblanadi. Qolaversa qizil ajdahoning oq ajdahodan ustunroq jihatlarini sezgan deyman. Va sizdan yaxshi hukmdor chiqadi deb o'ylayman. Rostdan, nahotki. Kral Konstant ham odil shoh bo'lmagan, lekin ba'zan o'g'il otasidan durusroq chiqib qolishi ham mumkin-ku. Merlin, sendan uzr so'ramoqchiman. Kral Vortinger haqidagi gaping rost bo'lib chiqdi. Hukmdor degani ham shunchalik tentak bo'ladimi? Qishda jang qilmaydi deb o'ylagan ekanman. Mana hech qisi yo'q, dushmanni boplab kutib olamiz. Olam panoh jang maydonini belgilab qo'yishimiz kerak. Shu yerda. Uni xuddi shu yerda daf qilamiz. Muz ustida ya. U Winchesterga shu yo'l orqali o'tish kerak. Biz uni xuddi shu yerda kutib olamiz va yakson qilamiz. Xonim. O'tir, jangga hozirlik ko'rayotganingni bilib qolgan. U seni hujumingni kutyapti. Qiziq, bu sirni kim yetkazgan bo'lishi mumkin? Merlin. U ajdaho changalidan omon qolganmi? Qizchi? U ham tirik. Makro jodularing qayoqda qoldi? Nayralaringga yaxshi ham ishonmaganim. Sen judayam jasur odamsan, lekin ayni paytda nihoyatda g'o'rsan, Vortinger. Menimcha ishonish va e'tiqod qo'yish payting kelgan ko'rinadi. Men 20 yildan buyon qirolman, lekin shu paytgacha biror marta ham yengilgan emasman. Sehru jodularsiz faqat o'z kuchim, o'z qo'llarim bilan g'alabaga erishganman. Senga nima bo'ldi? Seni himoya qilmoqchiman. Nima jin urdi malikam? Davru davroning tugagani alam qilyaptimi? Qirol va qirolichalarning ham, nasroniylarning ham, umuman hammaning borar joyi bir. Shuni bilib qo'yman, hech qachon hech kimdan qo'rqmagan va bundan keyin ham qo'rqmayman. Shundaymi? Vortinger, shu ahmoqona g'ururing tufayli ajalingdan 5 kun burun o'lasan.
Dante, the traitor. Satkın, hain. Loose! Hammasını kırılar. I wish I could. Ming afsus. Olga! Meni jodugarlik yo'li bilan o'ldirmoqchimisan, Merlin? Qaysi yo'l bilan o'ldirishim ahamiyati yo'q. Muhimi sen o'lasan. Singern uchun bor yo'g'i bir tomchigina ko'z yosh to'kildi. Uni e'tiqodsizligi va bemaza g'ururi halok qildi. That is a namuncha zo'r bu qilishing. Bu Excalibur. U faqat halol odamlarga adolat yo'lidagi ishlari uchungina xizmat qiladi. Shunarli. I thought bu yog'iga umrimni nimoya bilan birga o'tkazaman. O'tir odil qirol bo'ladi va unga mapni yengishida yordam beraman deb o'ylagan edim. Lekin men bu safar ham odam tanlashda yanglishdim. Kutgan narsam yuz bermadi. Cornell.
Your Majesty. Milord, icazətiniz bilən rəfiqəm İqrein və qızım bilən tanıştırsam. You are welcome. Qasrımızga xoş gəlibsiz xanım. İsmin nima qızalaq? Fiya Morgana, cənab valilər. Cornel, qarşı bo'lmasang kechki ovqatdan so'ng xotining bilan raqsga tushsam degandim. Shuni o'zingizga yeb ko'rsangiz nima ham dedim, qirol hazratlari. Ha, ha. Yeb ko'rsam gapmi? Merlin. Labbay. Igren xonim sohib jamol ekan. To'g'rimi? Ha, go'zal ayol, lekin ayni paytda u birovni jufti qaloli. Eng asosiysi u ofati jon. Siz rostdan ham sehrgarmisiz? Kim biladi, shunaqa deyishyapti. Unda menga bitta mo'jiza ko'rsatib beringchi. Qulog'ingni tez-tez yub turasanmi? Yo'q, bu mo'jiza emas, fokus xalas. Buni hamma ham qilishi mumkin. Qani, sen ham urinib ko'rchi. Ana ko'rdingizmi? Men ham qila oldim. Sen haqsan, ko'z bo'yamachilik hammani qo'lidan keladi. Ketdik, Morgana. U o'zining qirolligini mutlaqo unutib qo'ydi va ko'p o'tmay es hushidan ham ayrildi. Hayotiga aralashmaslikka qaror qildim. Mayli, istagancha yashayversin. Berlin! Maylimi sen bilan birga sayr qilsam? Bemalol. Senga ishonaman, Merlin. Men ham senga ishonaman, Uther. How great is your power? Menga qara, ayolni meni sevishga majbur qila olasanmi? Yo'q. Hech qanaqa jodu muhabbat ustidan g'olib bo'la olmaydi. Erini o'ldirishchi? Qo'lingdan kelar, Igrayni o'zimniki qilgim kelyapti. U menga hozir juda ham kerak. Juda ham. Birovni xotini-ku. Sevgi nimaligini bilasanmi o'zi? Ha, bilaman, baxtga qarshi. Unda Igrayni menga olib ber. Buni qila olmayman. U holda o'zim qilaman. Qon to'kib bo'lsa ham. Qon shundoq ham to'kilyapti. To'kilaversin. Menda Excalibur bor. Bo'pti. Unda shamshirni ber. Afsun o'qib qo'ymoqchiman unga. Kimni buzishga kim jur'at etdi? Merlin man. Bu esa Excalibur. Uni qayoqdan olding? Uni menga ko'l sohibasi sovg'a qilgan. Biz ko'pdan buyon do'stmiz. U bilan bog'liq juda ham ko'p xotiralarim bor. Endi esa ancha keksayib qolganga o'xshayman. Unda sendan iltimos, Excaliburni asrab tur va uni halol sof yuraydi odamgagina ber. U holda bu qilich egasini topguncha bag'rimda abadiy qolarkan. Meni aldading, Merlin. Qo'ysang-chi, Uther, men axir sehrgarman. Mo'jiza ko'rsatish kasbim.
Marhamat, ola qol, agar ola olsang, qilich seniki. Merlin? Where are you? Qayoqdasan, Merlin? It's Avalon. Bu Avalon. Bu yerda mo'jiza izlab yuribmiz, do'stim Ser Rupert. You know, lekin endi ikkimiz ham yosh emasmiz. Hech qisi yo'q. Qani ketdik. Hali senga ko'rinishga munosib emasman. Buni menga qo'yib ber. Juda ham badbashiraman. Qo'limdan kelmayapti. Map mendan kuchliroq ekan. Nima bo'lsa bo'lar, yur ketamiz bu yerdan. Yo'q, hozir odamlarga ko'rinishga tayyor emasman. Qachon tayyor bo'lasan? Bilmadim. Ming la'nat hammasiga. 3 oydan beri natija yo'q. Ovora bo'lamiz, baribir qasrni ola olmaysiz. Yaxshisi chekinish kerak. Harakatlaringiz baribir bekor ketadi. Igren meniki bo'lish kerak. Yaqinda Afkom Chesterga borib keldim janob va ko'p narsalarga guvoh bo'ldim janob oliylari. Oqibatda afsus nadomat qilib qolmasangiz deb qo'rqaman. Mol-mulk, shon-shuhrat, toji taxt ko'yida jon kuydirganingizda sizni tushungan bo'lardim. Qanaqadir tagi pas qornolni xotini deb. Sen nimani bilarding, qari chol? O'sha sohib jamolda o'zimni kiqmasam jinni bo'lib qolaman, tushunyapsanmi? Umrim bo'yi qishni qish, sovuqni sovuq demay, shu yalang'och qilishni changallab yashayveramanmi? Qal'ani ishg'ol qila olmaysiz. Kim u? Bemaza istagini deb yuzlab odamlar qurbon bo'lishdi. Unda meni o'sha istakdan xalos qil. Nominga dog' tushirding, o'tir. Hukmdorning obro'si bamisli ko'zgu sindimi, tamom. Endi uni butlab bo'lmaydi. Menga yordam bera olasan? Sen o'z xirsing yo'lida butun olamning tinchini buzishga ham tayyor bir maxluqsan, o'tir. Yordam berasanmi deb so'rayapman. Ha, yordam beraman. Nachora bu g'alabalarga chek qo'yish uchun sendek bir espas bilan kelishga majburman. Evaziga nima so'ramoqchisan? Igren xonimni vasliga yetishasan va sizlar o'g'il ko'rasizlar. Menga bir narsa ayon bo'ldi. O'sha go'dakni menga berasan. Nima uchun? Unga poklik va halollikni o'rgataman. Bu ish o'zimni ham qo'limdan keladi. Bu so'zlarni tilingga ola ko'rma. Chunki sendek xirs va nafs bandasi bu so'zlarning ma'nosini tushunishga qodir emas. Bo'pti, bo'pti. Shartingga roziman. Yana bir gap. Kornolga qo'l tekkizmaysan. Bunisiga ham roziman. Unda hamal qilishni bas qil, qo'shiningni kunduz kuni tarqatib yubor. Kornol ko'rsin hammasini. O'tir hamalni to'xtatib, qo'shinini tarqatib yubordi. Qani orqalardan boray-chi, nima qilishmoqchi ekan? Ketmang, milord. Nima uchun? Ko'nglimni g'adir g'ash bo'ldi. Qasr mustahkam, har jihatdan xavfsiz joydasan, sevgilim. Margana qizim, onangga qarab tur. Xo'p bo'ladi, dadajon. Anon! Ketdik.
Esingde bo'lsin, o'tir. U bilan boriga bir kecha birga bo'lasan, faqat bir kecha. Tushunarlimi? Use it. You don't approve. Qo'yni qo'y, mendan jahling chiqayotgandir, Sir Rupert. Lekin har qanday tavakkalchilikning ham tagida qandaydir maqsad bo'ladi. Muhtaram zot, Lord Cornwall, darvozalar ochilsin. Milord qaytmoqdalar. Milord. Namuncha tez qaytmasangiz, milord. Shunaqa bo'lib qoldi. O'tir, rostdan ham ketib qopti. Oyi. Meni o'rinim og'ushingda, jonginam. Oyijon, axir bu. Bu paytda kichkina qizchalar allaqachon uxlagan bo'lish kerak. Qo'ymaring meni. Yo'q. Boshqa gap bo'lishi mumkin emas. Unga xayrli kech tilashga ham ulgur. Things fall apart. Butun dunyo ko'z oldimda ag'dar to'ntar bo'lib ketdi. O'tir menga xiyonat qildi, u Cornwallni o'ldirdi. Men esa o'tirga ko'maklashib, sho'rlik Igrayning nomusi toptalishiga sababchi bo'ldim. Shunday qilib, kalavaning uchi yo'qoldi. Bir xiyonat orqasidan boshqa bir xoinlik yuzaga keldi. Oqibatda begunoh odamlar qurbon bo'ldi. Ularni hammasi uchun bir umr vijdon azobida qiynaldim. Yana jinday, yana jinday chidagin. Suv beringlar. Freak. Nima qilyapsan? Odamlar bizni eslab yurishlar uchun ertak yozganman. Buni hojati yo'q. Ular meni shundoq ham unutishmaydi. Yaxshi. Nima yaxshi? Hammasi bizni foydamizga hal bo'lyapti. Bunga ishonch hosil qilishim kerak. Salom, Morgana. Siz kimsiz? Sekin. Men gnomman. Negadir gnomga o'xshamaysiz, ular pakana bo'lishadi. Yo, nega endi? Gnomlar turlicha bo'lishadi. Masalan, men novchasiman. Tushundingmi? Sehrgarlik qila olasizmi? Bo'lmasam-chi, mana qarang. Sohib Jamol xonim, xizmatingizga muntazirman. Istagan narsangizni bajo qilishim mumkin. Diqqat bilan qarab tur. Chinakam sehrgar ekansiz-ku, menga o'rgatib qo'ying. Albatta, o'rgatib qo'yaman. Agar menga yordam bersang. Yaqinda sen ukishalik bo'lasan, to'g'rimi? Yo'q, u menga hech ham uka emas, chunki uni otasi mutlaqo boshqa odam. Yasha, Morgana. Juda ham dono qizcha ekansan. Senga tez orada sehrli jodu yo'llarini o'rgatib qo'yaman. Xo'pmi? Buning uchun sizga qanaqa yordam berishim kerak? Mana bu toshni chaqaloqni beshigiga qo'yib qo'ysang bo'lgani. Artur shunday dunyoga keldi. Va nihoyat halol inson, odil qirol tug'ildi.
نه منچه لقمه بومسنگ مرلین او تا سن الداده و کارنالده اولدرده بو بالا خرام یک او مینه بالم او اوز آدسن اغله اونو دیب خلی دریا قانلر تکلده و نتیجه ده آدملر ینه مینه دواف کلا باشلیدلر من سن اولمینه کوریم من شرلک مرلین سن تغن خطاگه یل قویدین من ینگدم سنه